Alaykum. Obunachilar, mana yana bir ishimizni yakunladik. Jizzax viloyati G'allaorol tumani, qaysi qishloq? Cho'liq qishlog'ida. Aqua Plus 6000 seriyadan ikki to'rt kamerali 200 ramkalar yasab berganmiz. Bundan ikkita, ikkita biri 40 ta, biri 60, ikkita bolacha bilan 80 ga biri 40 и выселенный profillardan, balkon profildan dublet eshik yasab berganmiz. Aka, nechi qilasiz? Kim? Mana egasi. 85 kilo. Endi egasi, ukasi edi. Osilin qani xohlagan edi? Xohlagan 85 90 qiladi. Eshik oldi. Eshik oldi.